Man tug'ruqqa o'zim bilan erimni olib kirdim va umuman pushaymon emasman. 4-may kuni ertalab soat 7 da suv ketib, dardim kelishni boshladi. Timur ikkalamiz ham joyimizdan sakrab turib, сразу doktorga telefon qilib, роддом ga narsalarni yig'ishni boshladik. Роддом uyimizdan ancha uzoq, probkalar bilan 50 minut, 1 soatlik yo'l va albatta mani 9 oy davom etgan toksikozim o'sha yerda ham o'zini ko'rsatdi. Mashinada ko'nglim aynib, qusib dabdalam chiqdi. Bunaqa dard kelish, suv ketish va qusish kombosini hech kimga tavsiya qilmayman, menga yoqmadi. Bir amallab роддом ga kelib oldik. Borgan sari og'riqlarim kuchayib ketyapti, chidolmayapman va o'sha payti doktor kelib menga эпидуральный anesteziya taklif qildilar. Doktorning aytishlari bo'yicha, bu sizni почти что hamma og'rig'ingizni oladi, lekin o'g'lingizni yuragini urishiga, давления siga yomon ta'sir qilishi mumkin. Rozi bo'lsangiz, mana shu yerga qo'l qo'yasiz, deb menga olib kelib berishyapti. Man qo'rqdim, эпидуралка ga отказ qildim. Роддом ga soat 8 da kelgan bo'lsak, soat 1 bo'ldi. Man уже морально o'lishga tayyorlanyapman, uydagilar bilan xayrlashyapman. Timurni qo'llarini qattiq siqib yig'lashni boshlayapman. "Timur, chidolmayman, rostdan boshqa chidolmayman, iltimos, ayting, yordam berishsa." Timur bechora ham nima qilib yordam berishni bilmaydilar. Bellarimni massaj qiladilar, chuqur chuqur nafas oling deb поддержка qilib turadilar. Soat 4 bo'ldi. Oyoq qo'llarim qaltirab, o'zimga o'zim javob bera olmay qoldim. Ko'zimni oldi qop qorong'i bo'ldi, qulog'im umuman eshitmay qoldi va Timurni qo'liga deb hushimdan ketdim. Ko'zimni ochganimda уже кровать da edim. Atrofimda faqat medsestralar yuzimga suv sepishayotdi. "Farida, o'zingizga keling, o'zingizga keling", deb. Ko'zimni ochib birinchi qilgan ishim bu albatta atrofda Timurni qidirish bo'ldi, lekin ular уже yo'q edilar. Medsestralar Timurni yig'laganini ko'rib, ularni chiqarib yuborishibdi. Mani esa u payti уже tug'ish paytim keldi. Medsestralar ko'tarib kresloga olib chiqishdi va ровно 4:30 da mani o'g'lim Imron Alixonov tug'ildi. 4 kilo bo'lib tug'ildi o'zi ham. Keyin уже Timurni обратно xonaga kirgizishdi, bolachamizni qulog'iga azon o'qib qo'ydilar va shunaqa tug'ruq hikoyasi bo'ldi. Boshqa odamlarni tug'ruq hikoyasini eshitishni yaxshi ko'rganim uchun ham bu videoni olishga qaror qildim. O'shuning uchun siz ham izohlarda o'zingizni tug'ruq hikoyangizni yozib qoldirishni unutmang. Kitob o'qiganday o'qib o'tiraman.